Hayat, kızım demişqa, mening bu ko'nglimni tushunmaydigandu. Mening shuncha jabr jafolarni tortishim, bugungi hayot yashayolishim, bal onun baxtini ko'rish uchun emasmi? Kızım demişqa, odamning kallasiga sig'maydigan ahmoqona xiyollarni qiladigandu. Qadrli Malikam, biz aloqlashmag'ili shuncha kunlar bo'ldi. Seni shunchalik sevgandim. Bilmadim. Sen meni, men seni sevgingandek sevgingansammi? Bahardek kunlarim barda bir chaqlar. Bahardek kunlarni sig'indim ajab. Shu sabab o'zimni tashlab etmedim. O'tsimu beshimdin talayla qismat. Ko'p qismliq ovozliq asar Judunda ichilgan gul. Avtori va kirishtiruvchi Yusufjon Abdurahmon. Beshinchi bob. Reallikqa aylangan tush. 16 qismi. Aradan bir gün ötüp ketken bolsa-mu, Xushxo'y texcha hoshiga kelmagan edi. Bichora ana qizidan bekla ansirab, yig'lab tugidek tong atqozdi. U kechacha nurg'un ishlarni xayol qildi. Helimo esida turibdi. Xushxo'y boshlang'ich maktabning 3-yilligida o'qiyotgan chig'ida bir qatam tuyuqsiz qattiq qizib qilib, xeyli kunlargacha o'rin tutib yetib qolgan edi. Doktorlar qizmisi yansıla çoğ mesele yo'q degan bo'lsa-mu, lekin shu qitimqi qizishdan keyin Xushxo'yning teni behla ojizlab ketgan edi. Nayta asali zugamdaydi. To'limi o'ruq, ojiz va kuchsiz edi. Doktorning topilgani bo'yicha ular Xushxo'yga xilma-xil dorilarni o'chirib, salomatlik ahvoli xeyla yaxshilangan bo'lsa-mu, lekin oson zugamdaydigan ahvol yaxshilanmagan edi. Ammo to'liqsiz o'tira maktabga chiqqandan buyon ta hozirgacha bundaq ahvolga uchrab boqmag'achqa bu ketim ana bekla cho'chib ketgan edi. Tunugun oqshom Xushxo'yning ikki hadisi qaytib keting deganga qaramasdan Xushxo'yning yenda qolgan edi. Bir chaqda sestra qiz kirib Xushxo'yning tugab qolgan okolni almashtirib chiqib ketdi. Ana texcha hoshsiz yotgan Xushxo'yga qarab yana cho'nqir xayollarga g'arq bo'ldi. Xushxo'yning ko'zi bilan borni dadisiga qo'yib qo'ygandekla o'xshaydi. O'z vaqtida uning dadisimi etizdan kelib kechki tomoqdan keyin hoyladila tuyuqsiz yiqilib qolib o'rin tutib yetib qolgancha toki ko'z yumg'ichalik beshini ko'tarolmagan edi. Rahmatlik kichik qizi bo'lgan Xushxo'yga qavatli amroq edi. U jon o'zish oldida xuddi o'zining ketadiganligi ko'ngliga ayon bo'lgandek, qizining yuzlarini yuziga yiqib, uzoqdan uzoq quchoqlab suyib ketgan edi. Ana qizining yiqilib qolishida o'zlarining to'y ishiga qarshi turganlikdan Xushxo'yning o'zini tashlab etishi sabab bo'lganligini obdan biladi. Chunki bu 2 haftadan beri Xushxo'y atiganligi nashtama qilmay uydan chiqib ketsa, toki keshligi bir xil qaytib keladi. Uning kun sari yadab ketayotganligini bayqagan ana uni yiqilib qolmaskan deb bekli ansirgan edi. Endi bo'lsa, u ansirgan bu ish oxiri yuz bergan edi. Doktorlar tunugun tekshirish natijasini ularga yetkazib, Xushxo'yning tenida ig'ir darajada kamqonlik va uzuqlik yetishmaslik ahvolining borligini, uning ustiga asldilla badani ojiz ekanligini aytib, uning hushiga kelishiga yana 1-2 kun vaqt ketishi mumkin ekanligini aytgan edi. Ana bu xabarni anglab behil cho'chib ketdi.
Navada xushxo'y bir ikki kungacha hushiga kelolmasichu. Ana bu xayollarning oxirini o'ylashga jur'at qilolmadi. Hayat, kızım demişka, mening bu ko'nglimni tushunmaydigandu. Mening shuncha jabr jafolarni tortishim, bugungi hayot yashayolishim, bal onun baxtini ko'rish uchun emasmi? Kızım demişka, adamning kallasiga sig'maydigan ahmoqona xiyollarni qiladigandu. O zaten nimani o'ylayotgandu? O meningdek bir bechora onaning ko'nglini ozroq bo'lsa-mu tushungan bo'lsa-chi. Ana shularni xiyol qilib ko'zlariga yosh oldi. U yashayotgan kichik dunyoni shunday tahlil qildi. İnsanlarning to'y qilib farzandlik bo'lgandan keyin toki oxirgi tiniqlargacha farzand g'amini yeb o'tib ketadiganligini, farzand baxtini ko'rishning ota-onalarning eng cho'ng orzusi ekanligini talay qatim o'ylagan edi. Lekin bangbosh bolalar bo'lsa, toki to'y qilib bola yuzi ko'rmagicha ota-onaning ko'nglini tushunmaydiganligini biladi. Ana shu xiyollar bilan Xushxo'yning qo'lini yuziga yoqqanicha mo'ydab qoldi. Shu asnoda cho'ng qizi qo'llariga meva cheva va tomoq ko'targan holda Xushxo'yning yotig'iga kirib keldi. Hamda onasiga zo'rlab degudek nashtalik qildirdi. Cho'ng qizi onasiga qaytib keting deb turib oldi. Ammo ana qizdan zodila xotirjam bo'lolmag'achqa faqatli onamedi. Cho'ng qizi onasining ko'zlarining qizdirib ketganligini, ozroq bo'lsa-mu ko'zini yumib olishni aytganda, ana ondan yondagi bo'sh karvatda uyquga ketdi. Xushxo'y doktorxonada hushsiz yotgan bu kunlarda tanha asta-asta asiga kelishga boshlagan bo'lib, uning kishilik hayotga, turmushga bo'lgan muhabbati asta-asta uyg'onishga boshlagan edi. Qadirli Malikam, biz aloqalashmag'ali shuncha kunlar bo'ldi. Seni shunchalik seg'indim. Bilmadim. Sen meni, men seni seg'ingandek seg'ingansammi? 2 kundan beri ahvolim sal yaxshi. Aslida sen yenimdan ketib, uydagilarning javobini anglagandan keyin shu qadar umidsizlanib yashashga royim qolmagan edi. O'zimni sana yuz kelinmaslik hissiyotida bundaq azoblanib yashaganimdan jon taslim qilganim yaxshi deb o'ylagan edim. İçimde bu hammamizga eng yaxshi deb o'yladim. Shundoq bo'lganda, men bu olamdan ketgandan keyin sen mendan umid uzib, umrlik baxtini qayta o'ylashatding. Menga tortishmi yurmayding. Ammo hamma ishning vaqti soati tushmasa bekorkan. Qarg'anda ko'rdigan kunlarim bo'lsa kerak. Doktorxonada davolanayotgan mezgillarda ikkimizning ishi oxiri cho'nglarning kalsidan o'tib to'yimizga ma'qullik bildirdi. Bilamsan, ular to'y qilishimizga oxiri qo'shildi. Shu chaqda o'zimning qanchalik xush bo'lib ketganligimni tasavvur qilolmaysan. Ammo o chaqda ahvolim shu qadar xarob, shu qadar nachar. Uydagilar mening avval yaxshi davolanib saqayishimni, ondan sen bilan aloqalashishimni aytdi. Men qo'shildim. Ammo nimasikin tunugin sahardan boshlab tuyuqsizda seni shunchalik seg'indim.
senden bekle ensirab kaldım. Çünkü bu 2 günden buyan akamni ming daskiti qayil qilib, sen bilan 1 minut bo'lsa-mu paranglashib olay deb o'tinib, yan telefonini so'rab, sang telefon qilganda, yan telefonning etik chiqdi. Do'kon va uydagi telefonni oladigan odam yo'q. Sana yoki uyingdagilarga bir ish bo'lganmidi deb bekli ansirab, barliq andishlarimni, xiyollarimni, sana bo'lgan sevginishlarimni yanala kunlik xotiramga yezib o'ltiribdiman. Bilemsen Melike, sana bo'lgan talpinishlarim, sana bo'lgan muhabbetim Hasan Hüsendek rangdar, sharqiratmidek jazbidar. Sana aytganimdagidek, sana aytar yürek sözlerim, qalb izharim mengü tugmaydi. Esimden çıkmaydı biz görüşken çağ. Kelgendin sen uzak yollarını bizim. Kirgendin uyumga tebessüm bilen şu otluk nigahta mehirlik beqib. Esimden çıkmaydı biz görüşken çağ. Ötküzdük unutulmaz bir qancha kunni. Qo'llarni tutuşup va'dalar berib, sirdishib uluduk tanglarga tunni. Esimden çıkmaydı biz görüşken çağ. Hili hem kolumda nazuk çaşlarım. Ba'zida tuymasdan purab ketaman singachga shu chashqa tunish hidlaring. Esimden chiqmaydi biz ko'rishgan chaq. Qarishib o'ltirib yegan to'xtamoq, ichkizding choylarni sen mehring bilan, har baxsam kulding sen ajoyib o'moq. Esimden chiqmaydi biz ko'rishgan chaq. O'zaro qilishgan samimiy chaqchaq, bir kuni yiroqqa ketsan desam, deding sen ishengin ketmayman yo'q. Esimden chiqmaydi biz görüşken çağ. Şu günü tuyuqsız ağırıp qalğanın, çidimay közüngdin yaşlar aqquzub, ölümni nedeler qılğan sözlerin, samimi dostluqın bolsa küpaye. Esimden çıkmaydı biz görüşken çağ. Daima қолымda sen bergen kitap, qaldı yıraqda dedin mu meni, sezmeysen yeningda tursam mı şutap. Esimden çıkmaydı biz görüşken çağ. Oxşatdım koңjoğa ba'zida seni, dedin sen erkelep dumsuyup durup, şunçilik nazuk deb oylamsan meni. Esimden çıkmaydı biz görüşken çağ. Sen desem açığın keldimu mana, sen kalbim köküde mengü melike, çaqçaqıp deb koydum amırqım sana. Esimden çıkmaydı biz görüşken çağ. Əfsuski sırtlarga əp çıqalmadım, aylanıp birlikte güzel bağlarını romantik əslime qaldıralmadım. Esimden çıkmaydı biz görüşken çağ. Yo'q menda o'zgidek salopat qomat, barlikin ishengin o'maq malikam, mangulik do'stlikqa sodiq bir yurak. Esimden chiqmaydi biz ko'rishgan chaq. Ketding sen ajridi juplashgan qo'llar, o'zgarmas va'damiz o'lgicha yana, yurakdan yurakka tutashgan yo'llar. Esimden chiqmaydi biz ko'rishgan chaq. Qoldirib ketding'u shodlik va azob, yana bir ko'rishga intizor bo'lib, yig'laydi yuragim yo'lingga qarab. Esimden çıkmaydı biz görüşken çağ. Baxtlik kunlarda meni eslime, yelkangni bosqanda azap tağları, jurbulay derdinge meni yehlime. Esimden çıkmaydı biz görüşken çağ. Alamcı baxtlar tilayman qizcaq, dertlerini bir mellah tartıplı ötey, adıdım baxtimni sanala şuta. Esimden çıkmaydı biz görüşken çağ. Sözlerge mujassam dostluk muhabbet, Çin dostluq gülini xarlasan əgər, muhabbət ornağa almışar nəbrət. Esimden çıkmaydı biz görüşken çağ. Qalbimdə tügüməz deydiğan sözlər, Məlikəm yanıla bəxtlik bolğan, bəxtini görüşkə təşna bu közlər. Tanhanın xeti Xushxoyning uyga yetib borgandan keyin hadisi xatlarni topshirib elib, kesel karvatida tixcha hoşsuz yotgan singlisiga va opasiga Tanhanın xetini yig'lab turib o'qib berdi.
Ketding sen ko'zingga issiq yosh elib, qalbimga unutilmas iznalar selib, pak muhabbat ishqingni berib, qaytib kel yenimga o'maq malikam. Sen gülsang şadlanıp yayraydı dilim, sınılı medilep sayraydı dilim. Aşıqman sanıla məngü dilberim, qaytib kel yenimga o'maq malikam. Süyümen degendin közümge qarab, muhabbat o'tlari vücudga tarab, içmeymi mest bolgan idiqqu şarab, qaytib kel yenimga o'maq malikam. Ketipdi sen bilen gamsiz çağlarım, hem gazan bularken arzu bağlarım. Sen gelsen qo'larken azap tağlarım, qaytib kel yenimga o'maq malikam. Sen bolğaş süyümlük güzel bu dünya, şunçilik mehirlik her bir talgiya. Aşıqman sizimge yer zemin guva, qaytib kel yenimga o'maq malikam. Sanala aşıqdır məngü bu yürek, söygünüm yok dünyada seningden bölek. Birge ötmek mendeki adaqi tilek, qaytib kel yenimga o'maq malikam. Ezmekde kalbimni sığınış pırak, amal yok görüşge arlık bek yirak. Bolğun sen üyümge məngülük çırak, qaytib kel yenimga o'maq malikam. Sen qalb beyg'amda içilgan xo'ncha, Künsiri aşmakta muhabbet şunca, qiynama zar qilma söygünge buncha, qaytib kel yenimga o'maq malikam. Bildiray ko'nglimni tug'ilgan kuning, ishengin suyuman məngüge gülüm. Seningsiz yaşamak men üçün ölüm, qaytib kel yenimga o'maq malikam. Sığınıp aktı köp gözlerimde yaş, tez geldi seningden ayrılıp yaşaş. Sen kalbim kökide ay emes quyaş, qaytib kel yenimga o'maq malikam. Ümidim sen bilen məngüge özsem, köz yumuş aldıda levinge söysem, köz yumsam kulağını tutqançı kessem, qaytib kel yenimga o'maq malikam. Sen kalbim törige məngü hükümran, iradan bulsula kelin sen haman. Ahırqı muratqa yetkizgin canan, qaytib kel yenimga o'maq malikam. Tenhanın yazgan xətləri allaqaçan köz yaşlar bilan höl bulub ketgan edi. Hadisi Tenhanın xətini oqub tugatganda, Xushxoyning ko'zlaridan ikki tomchi yosh astag'ina sirg'ib tushdi.